22 sentyabr xalqaro avtomobilsiz kun. Ushbu kunda aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzi targ'ib qilinadi. Piyoda yuriladi yoki velosiped singari atmosferaga bezarar transportdan vositalardan foydalaniladi. Bu sana O'zbekistonda ham o'z inkosini topib bormoqda. Ko'plab amaldorlar va vazirlar ham bir kun bo'lsa-da avtomobil xizmatidan voz kechdi. Xalqaro avtomobilsiz kun davomida yonilg'idan foydalanmaslik qoidasiga amal qilinadi. Bunda ishga yoki o'qishga ketayotganda insonlar elektroskuter, samokat, velosiped yoki skateboard kabi vositalardan foydalanishadi yoki shunchaki piyoda yurishga ko'proq harakat qilishadi. Bu sananing tarixi 1973-yilda bo'lib o'tgan neft tanqisligi voqeasiga borib taqaladi. Dastlab avtomobilsiz kun Ispaniya, Buyuk Britaniya va Fransiyada o'tkazilgan bo'lsa, yillar o'tib ushbu kun qamrovi geografik jihatdan kengayib bordi. Bu yil dastlab ushbu kun targ'ibotini Turizm va sport vazirligining axborot xizmati rahbari Lola Rahmonboyeva boshlab berdi. U O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari, Turizm va sport vaziri Aziz Abduhakimovning surati va video lavhasini global tarmoqqa joyladi. Unda vazir velosiped haydagan holda ishxonasi tomon ketayotgani aks etdi. Shundan so'ng shaxsiy namuna estafetasini xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatov davom ettirdi. U tongda ishga ketayotib, piyoda yurgan holda naq 20 daqiqa davomida Facebook'dan jonli efirga chiqdi. Bir kun bo'lsa ham shu ixtiyoriy ravishda avtomobillardan voz kechib tabiatga yordam berish, tabiatda ob-havoni tozalikka yordam berish degan masalalar ilgari surilgan. Endi shu masalada O'zbekistonda ham shu bir kun avtomobil kunini nishonlaylik degan tashabbusi bo'lgan ekan, mana shu tashabbusni qo'llab-quvvatlab bir yurishga harakat qilmoqchimiz. O'simliklar karantini va himoyasi agentligining rahbar xodimlari hamda agentlikning viloyatlardagi boshqarmalari xodimlari ham ishga piyoda va velosipedda kelishdi. Piyoda yurmagan kunim yo'q. Kasbimiz shunaki, kam harakatlikka bog'langan. Shuning uchun sport tadbirlari mana o'sha ishxonamizda ham sport anjomlari juda yaxshi keltirib qo'yilgan. Bir kun mashinasi yurish tadbiri juda go'zal belgilangan. Iloji bo'lsa buni bir kun emas, haftada bir kunmi, oyda bir kun qilinsa yanada yaxshi bo'lardi. O'zbekistonning Yaponiyadagi favqulodda va muxtor elchisi ham ushbu kunda barchani faol bo'lishga chorladi. Yaponiyada istiqomat qilayotgan barcha vatandoshlarimizni ham kun davomida avtomobil o'rniga velosipeddan foydalanish yoki piyoda harakatlanishga chorlab qolaman. Xalqaro avtomobilsiz kun doirasida hatto tanlovlar ham e'lon qilindi. Turizm va sport vazirligi tomonidan o'tkazilayotgan tanlovda ishtirok etish uchun ixtiyoriy ijtimoiy tarmoqdagi akkauntingizga piyoda, velosipedda yurgan holatingiz tasvirlangan foto va videolaringizni shaxsiy namuna ko'rsat, avtomobilsiz bir kun hashtaglari bilan joylashtirishingiz lozim. Birinchi o'rinni egallagan 5 ta g'olibga velosiped, ikkinchi o'ringa loyiq ko'rilgan 5 ta ishtirokchiga esa sport anjomlari taqdim etiladi. G'oliblar 27 sentyabr kuni tantanali ravishda taqdirlanadi. Azizaxon Ilyosxonova, Nurullo Xayrullayev, Yoshlar.